Men oddiy telefon emasman. Men tanlovman. Kimdir meni kamera uchun oladi, kimdir o'yin uchun. Narxim, kuchim, brendim, men hammasi bahsli. Men Samsungman. Men balansman ya. Kamera, quvvat, sifat. Men bilan xato qilish qiyin. Sifatni tanlaganlar meni tanlaydi. Men iPhoneman. Men oddiy emasman. Men statusman. Hammasi silliq, hammasi tez. Narxim bu daraja uchun to'lanadi. Men Redmi'man. Men hammaga mosmanki. Arzon va kuchli. O'yin ham, kamera ham kuchli, hammasidan bor. Pulni tejab, ko'p narsa olasan. Men Pocoman. Tezlik mening ismim. O'yinlar men uchun oson. Sekin telefonlar bilan meni solishtirma. Men Infinixman. Men trendman. Rangli va zamonaviy. Yoshlar meni yaxshi ko'radi. Arzonman, lekin zerikatli emasman. Men Honorman. Men shovqin qilmayman, men ish qilaman. Barqarorlik mening kuchim. Sokin, lekin ishonchli tanlovman. Men Tecnoman. Men tez rivojlanyapman. Har yili yaxshiroq bo'laman. Meni past baholama, hali ko'p narsani ko'rasan. Video sizga yoqdimi? Keyingi videolar nima haqida bo'lishini xohlaysiz? Kanalga obuna bo'ling va yozib qoldiring.